Assalomu alaykum. Hafta davomida oliygohda bo'lib o'tgan yangiliklar haqida Termiz Davlat Universiteti hafta yangiliklari orqali xabar beramiz. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi yangi tahrirda mavzusida seminar tashkil etildi. Ma'lumki, 2022-yil 28-oktyabrda O'zbekiston Respublikasining 798-sonli qonuni bilan yangi tahrirdagi Mehnat kodeksi tasdiqlandi. Shu munosabat bilan mehnat qonunchiligiga kiritilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni barcha ishchi xodimlarga yetkazish maqsadida universitet yuristi tomonidan targ'ibot soatlari o'tkazilmoqda. Shunday seminarlardan biri Termiz Davlat Universiteti qoshidagi akademik litseyda bo'lib o'tdi. Seminarda dastlab mehnat qonunchiligiga kiritilayotgan yangiliklar haqida ma'lumotlar berildi. So'ngra ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Tutorlar uchun pedagogik jamoada sog'lom ijtimoiy psixologik muhitni tashkil etish mavzusida seminar o'tkazildi. Termiz Davlat Universiteti tutorlari uchun ta'til davrida doimiy ravishda turli mavzularda seminar treninglar tashkil etilib kelinmoqda. Axborot texnologiyalari fakultetida universitet mas'ul xodimlari tomonidan pedagogik jamoada sog'lom ijtimoiy psixologik muhitni tashkil etish mavzusida tutorlar uchun seminar tashkil etildi. Ushbu seminarda tutorlar uchun ish faoliyatida duch keladigan muammoli vaziyatlarni yechish usullari, stress holatlarini bartaraf etish metodlari bo'yicha trening mashg'ulotlar olib borildi. Shuningdek, ta'lim-tarbiyada yoshlarning o'rni, yashash sharoiti va ularning muammolarini hal qilishda psixologik yordam ko'rsatish yo'llari haqida tushunchalar berildi. Falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlangan dissertatsiya ishi muvaffaqiyatli himoya qilindi. O'zbekiston tarixi va manbashunoslik kafedrasi doktoranti Abdullayev Shuhratjon Bobo Ismoilovichni O'rta Osiyo xalqlari diniy qarashlarida dev obrazi shakllanishi va evolyutsiyasi mavzusidagi tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi muvaffaqiyatli himoya qilindi. Termiz Davlat Universitetiga Surxondaryo viloyati hokimi tashrif buyurdi. Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov, universitet rektori Avazjon Marahimov boshchiligida Axborot texnologiyalari fakultetida yaratilgan shart-sharoitlar, shuningdek, oliygohda amalga oshirilayotgan loyihalar bilan yaqindan tanishdi. Uchrashuv yakunida qator masalalar yuzasidan taklif va tavsiyalar olinib, kerakli vazifalar belgilandi. Universitet professor o'qituvchilari Hindistondagi nufuzli xalqaro konferensiyada ishtirok etishdi. Termiz Davlat Universitetining bir guruh tilshunos olimlari Hindistonda bo'lib o'tgan Asian Society for Academic Research (ASR) tomonidan tashkil etilgan International Conference on Linguistic and English Literature Linguistics mavzusidagi nufuzli xalqaro konferensiyada muvaffaqiyatli ishtirok etib qaytdilar. Shuningdek, safar mobaynida delegatsiya Hindiston milliy madaniyati tarkibiga kiruvchi jahon madaniyati durdonalari sanalgan ko'hna obidalar tarixi bilan tanishdilar hamda mahalliy lingvo madaniyat bilan aloqador boy ilmiy materiallar to'plab qaytdilar. Mardlar qo'riqlaydi vatanni. Surxondaryo viloyatida 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining 31 yilligi bayram tadbirlari motamsaro ona haykali poyiga gullar qo'yish bilan boshlandi. Termiz shahridagi xotira maydoni har qachongidan avjum bo'ldi. Bu yerda Surxondaryo viloyati hokimligi, davlat va jamoat tashkilotlari xodimlari, ofitser, serjant va harbiy xizmatchilar, qurolli kuchlarimiz faxriylari hamda keng jamoatchilik vakillari tashrif buyurdi. Tadbirda Termiz Davlat Universiteti jamoasi ham munosib ishtirok etishdi va vatanimiz tinchligi, xalqimiz osoyishtaligi yo'lida jon fido qilgan yurtdoshlarimizni yod etdilar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Dam olish kuningiz xayrli bo'lsin. Bizni kuzatishda davom eting.